Bola nima uchun yig'laydi? Tug'ilganidan boshlab 2 yoshgacha. Go'dakning yig'isi nimadir uni qoniqtirmayotganini atrofdagilarga ko'rsatishning yagona usulidir. Albatta bu ochlik yoki tashnalik, xoltaglik tug'dirgan noqulaylik yoki chiqayotgan tish og'rig'i bo'lishi ham mumkin. Yana kiyimining bir cheti qayrilib qolib, qo'ltig'i ostidan tilayotgan bo'lishi, oyog'i uvishib qolib sanchisa, quyosh ko'ziga tushib, o'girila olmayotgan bo'lsa, onasini sog'ingan bo'lishi, ko'tarishlarini xohlashi ham mumkin. Nima qilish kerak? Kichkintoyni qo'lingizga oling. U bilan gaplashing. Kiyimidagi burmalarni to'g'irlang. Holatini o'zgartirishga ko'maklashing. Agarda yig'iga e'tiborli bo'lsangiz va chinqirib yig'lashigacha obormasangiz, tezda yordamga kelsangiz, tez orada siz bolangizning iltimosini farqlashga o'rganasiz. Bola esa achchiq yig'i kabi zirhtishar vositalar bilan emas, boshqacharoq qilib sizning e'tiboringizni jalb qilishga o'rganadi. 2 dan 4 yoshgacha. Dahshatli 2 yashar, 3 yashar, 4 yoshli bolalarning ota-onalari shuni yodda tutishlari mumkinki, sizning bolangiz sizni g'azablantirish uchun yig'layotgani yo'q, u mug'ombirlik qilayotgani yo'q. Aldamayapti. Hayotingizni atayin qiyinlashtirayotgani yo'q. Yig'ining asosiy sabablari qayeridir og'rishi, biror nima yegisi yoki ichkisi kelayotgandir. Nimagadir biz bola chaqaloqlik yoshidan o'tganidan so'ng o'z organizmining signallarini tushunishni darhol o'rganib oladi deb hisoblaymiz. Aslo bunday emas. Haddan tashqari asabiylashib ketganidan zo'riqishni bosa olmay yig'idan o'zga chora topa olmasligi, qo'rquvdan, uni tushunmasliklaridan yoki noto'g'ri tushunayotganliklaridan jahli chiqishi, ko'pincha bu yaxshi gapira olmaydigan, nutqiravon bo'lmagan bolalarda kuzatiladi. Nima qilish kerak? Agar bolangiz nima uchun yig'layotganini tushuna olmayotgan bo'lsangiz, unga beparvo qo'l siltashga shoshilmang. Yig'isining sababini axtara boshlashingizga qadar unga suv va qandaydir shirin meva, olma, apelsin, banan bo'lagidan bering. Shuning o'zi yetarli bo'lib, ehtimol xarxasha tugashi ham mumkin. Vaziyatni chin dildan tushunishni istayotganligingizni va uni yengishga yordamlashmoqchi ekanligingizni ko'rsating. Fojianing sababi sizga mayda va arzimas bo'lib ko'rinsa ham, hech qachon kulmang. Bu bolani xafa qiladi. Alam ko'z yoshlarini esa to'xtatish undan ham og'irroq. 5 dan 7 yoshgacha bola ulg'aymoqda. Avvalgidan ancha kamroq yig'laydi. Endi u o'zi va ehtiyojlarini yaxshi tushunadi. Atrofdagilarga nima istayotganligini aniq tushuntira oladi. Biroq nima uchun bola baribir yig'lashi mumkin? Buning uchun siz kichik yoshdagi bolalar nimaga toqat qila olmasliklarini tushunishingiz, shuningdek ba'zi sabablarni ham bilishingiz kerak bo'ladi. Toliqish va qattiq asabiylashishdan. Asab tizimi juda ko'p vazifalarni uddalay olishi uchun hali uncha yetilmagan. Xafalikdan, qizg'onishdan yoki jahldan. Hamdardlikdan ham ko'z yoshlar paydo bo'ladi. Bola real insonlarga yoki film, kitob qahramonlariga rahmi kelishi mumkin. Men sizga emas, buvimga yig'layapman deb xila qilishi. Biror ishni qilib qo'yib, oqibatni fahmlab to'kiladigan pushaymonlik ko'z yoshlari. Og'riqdan. Nima qilish kerak? Bu yoshda bolani yupatish va chalg'itishga zudlik bilan kirishish har doim ham shart emas. Avvaliga sabablarni aniqlashtiring. Balki bu ko'z yoshlar bolangizning qanday ulg'ayotgani, hissiy va ruhiy rivojlanayotganligining ko'rsatkichidir. 7 va undan kattalar. 7 yoshdan katta bolalar yig'lamaydilar deb hisoblanadi. Ayniqsa, ko'pincha o'g'il bolalarni yig'lashdan qaytaradilar. Erkak kishi baqirib yig'lamaydi. O'z qo'llarimiz bilan bolani qulay saqlagich klapanidan mahrum qilamiz. Yig'i his-tuyg'ularni chiqarib yuborish, zo'riqishni kamaytirish dunyoni nomukammalligiga bas kelishga yordam beradi. Shu bilan birga, alamidan chiqishning boshqa yo'lini taklif ham qilmaymiz. Axir o'z bolamizga qilishimiz mumkin bo'lgan eng yaxshi ish uyalmay yig'lab olishga imkoniyat berishdir.